Assalomu alaykum mahalladoshlar. 2026-yil 20-mart Jizzax viloyati Arnasay tumani Bo'ston mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan Burhoniddin Marg'iloniy jome masjidi barcha mo'min musulmon aka uka opa singillarimizga Ramazon hayoti muborak bo'lsin. Juma ayyomi muborak bo'lsin. Mana alhamdulillah ertalab hayit namozlarini ado etdik. Mana peshinda juma namozlarini ado etdik. Allohga behisob shukrlar bo'lsin. Mana hozir asr namoz vaqtida shu mahallamizdan yana bir ukamiz shu masjidimizga shu qori akalarimiz, ukalarimiz foydalanib turishi uchun yangi tajvidlik Qur'oni Karim hadya qilibdi. Mana Alloh rozi bo'lsin, shu ukamizdan kasbi koriga, xonadoniga baraka bersin. Mana yangi ekan tajvidlik mushaf. Yangi salofanda ekan. Alloh rozi bo'lsin, ukamizdan sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Rahmat. Inshaalloh bu mushaflarimizni mana shu masjidimizga kelgan qori akalarimiz, ukalarimiz Qur'on xatmlar qilib savobini o'tganlarimizga, mana shu hadya qilgan ukamiz o'tganlariga, shu mahallamizni o'tganlariga, barcha o'tgan mo'min musulmonlarga savoblarni baxshida qilib turadi. Rahmat shu ukamizga, sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Bu mushaflarimizni mana masjidimizning kitob javoniga qo'yib qo'yamiz. Mana shu yerda qori akalarimiz, ukalarimiz kelib Qur'oni Karimlarni o'qib o'tganlarga baxshida qilib turadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.